Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecmain amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mehriban Rabbimiz, Xoliqimiz, Roziqimiz Alloh taborak va taologa beadad hamd sanolar bo'lsin. Siz bizlarga behisob beadad ne'matlar ato qildi. Yeganimiz oldimizda, yemaganimiz ortimizda. Mana shu ne'matlar bilan ko'zlarimizni to'q qilib, ochlik va chanqoqlik balosini nima ekanligini his ham qilayotganimiz yo'q. Inna akulatayni fi yawmi minas sarfi deganlar Janobi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. Bir kunda 2 marta ovqatlanishlik bu isrofgarchilikdandir deganlar. Bize tong ottirdik, birortamizni ayolimiz yo kelinimiz oldimizga bir piyola choy yo bir burda non qo'ygani yo'q hali. Mana shu xonadonga keldik, xonadon egalari mana shuncha ne'mat oldimizga qo'yib, hozir birinchi taomni iste'mol qildik. Yana birozdan keyin ikkinchi taom yeyiladi. Payg'ambar alayhissalom bir kunda 2 marta ovqatlanishlik isrofgarchilikdandir deb tursalar-yu, biza bir o'tirganni o'zida 2 xil taom yeyapmiz. Shuni shukrini ado qilyapmizmi, yo'qmi? Shuncha ne'matni evaziga Allohga ibodat qilyapmizmi? Namozini o'qiyapmizmi? Yoki shariatimiz bizga taklif qilgan boshqa ishlarni qilyapmizmi? Shuncha ne'matni yeb, ochlik, chanqoqlik balosini ko'rmasdan yashayapmiz. Ota bobolarimiz bu ne'matni yetti uxlab tushlarida ko'rmagan edi. Bize shuncha ne'matni yeb, hali ham Xudo qaytargan yo'ldan qaytmasak, Xudo ichmagin degan narsani ichsak, Xudo chekmagin degan narsani cheksak, buni shukrini so'raganda qaysi bet bilan, qaysi til bilan buni ado qilamiz? Qani Parvardigor, to'g'ri shuncha ne'matlar beruvding, lekin sen buyurgan ishlarni qilmadim, sen buyurgan ibodatlarni qilmadim, namozlarni o'qimadim, sen qaytargan yo'ldan ham qaytmadim deb qaysi uzrimizni Allohga arz qilib, Alloh qaysi uzrimizni qabul qiladi? Shuncha jamoat oramizda namoz o'qimaydiganlar ham o'shanchadir. Bugun bomdodda o'qimaganlar ham shunchadir. Kechagi 5 mahal namozni shunchaki o'tkazib yuborganlar ham shunchadir. Bugun peshinni o'qimaydiganlar ham, asrni o'qimaydigan, shomni o'qimaydiganlar ham shunchadir. Qani shukri desa, Allohga nima deymiz? Shukurni til bilan aytishni foydasi yo'q. O'zingga shukr Parvardigor bilan foyda yo'q. Bu shukr qabul emas. Bu ne'matni shukrini faqat sajda bilan qilingan shukrni qabul qiladi. Shuncha behisob beadad ne'matlar berdi. Buni shukri faqat ibodat bilan peshonani sajdaga qo'yib, Subhana robbiyal a'lo deyish bilan ado bo'ladi. Boshqa yo'l bilan bu shukr qabul emas, birodarlar. O'ylanglar, umringizni ko'pi o'tib bo'ldi. Tobora qabrga yaqinlashyapmiz. Tobora munkar nakir savoliga yaqinlashyapmiz. Man robbuka va man nabiyyuka va ma dinuka va ma kitabuka degan savollarga bugun javob topib qo'yish kerak, azizlar. Janobi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar, ashablaridan Alloh rozi bo'lsin. Allohim bu ihsonlarini dargohi izzatida qabul qilsin. Ko'zlagan shar'iy maqsadlari yaratganga ayon, maqsadlaridan afzaliga Alloh taolo yetkazsin. Endi alhamdulillah nafsoniy ozuqani oldik. Xudoga shukr.
kegingi taom berilmasa ham har holda ochlik nimaligini ko'rmaymiz. Ochlikdan ana yerda cho'zilib qolmaymiz. Endi ozgina ruhiy ozuqa ham olib turish kerak. Ruhiy ozuqani juda ham kam olamiz. Mana undaqa ihsollarda ham har kim ham amr ma'ruf bilan o'tkazayotgani yo'q. Endi alhamdulillah mana 4 juma bo'ldi, jumalarimiz ochildi. O ruhiy ozuqani shu jumaga borayotganlar ozgina olyapti. Jumaga bormaydiganlar shundan ham bebahra. Endi bir shariatimizdan, shariat ahkomlaridan eshitsak, dinimizdan eshitsak, eshitganlarimizga bir hayotda qandoq amal qilyapmiz, shularga qildikmi yoki amal qiladigan bo'lsak qandoq qilishligimiz kerak degan bir mulohazani ham qilib qo'yish kerak azizlar. Bundan ihson sohiblarini iltimoslari bir ota-ona haqida suhbat qilib bersangiz degan bir iltimoslari bor edi. Chunki bu mavzu hech qachon eskirmagan va eskirmaydigan mavzu bu. Dunyoda hayot bor ekan, nikoh bor ekan, tug'ilish bor ekan, bu mavzu hech qachon eskirmaydi. Ota-ona haqidagi gaplarni o'tgan dinlarda, o'tgan payg'ambarlarda ham kitoblarida, diniy ta'limotlarda ota-ona mavzusi eng dolzarb mavzulardan bo'lgan. Odam Safiyullohdan tortib to payg'ambarimizgacha kelgan jamiki payg'ambarlarga va bu payg'ambarlarga berilgan ilohiy kitoblarda, ta'limotlarda ota-ona mavzusi albatta bayon qilingan, bildirilgan, ummatlarga eslatilingan. Payg'ambarlar ta'limotida farzand ota-ona uchun qandoq xizmat qilish kerak, ularni qandoq rozi qilish kerak, ularni ranjitsa, ularni xafa qilsa, ularni yig'latsa, ularni qaqshatsa, bu farzandlarga dunyoda nima ofatlar, nima balolar, oxiratda qanaqa azoblar borligi bayon qilingan. Ota-ona haqida gapirilmagan gap qolmagan. Ota-ona haqidagi gaplarni Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan ham orttirib biror bir inson gapira olmagan. Gapira olmaydi ham. Imomi Buxoriy rahmatulloh alayhi degan zot bo'lganlar. Eshitganmisizlar shu zotni? Xayrlik. Qayerda qabrlari? Qayerda? Samarqandda. Bu zotni dunyoda eshitmagan musulmon qolmagan. Bu bizlar mashhurdaligi uchun haligi oldingdan oqqan suvi qadri yo'q degan maqol bor. Hali qabrlariga bormaganlar ichinglarda millionta bordir, mingta bordir. Borib bir ziyorat qilib. Lekin borgan paytlarda bir ko'rsanglar, chet davlatlardan kelayotgan xorijdan hatto dinsizlar ham kelib ziyorat qiladi shuni. G'ayri dinlar ham kelib ziyorat, nafaqat musulmonlar. Mana shu zotni Adabul Mufrad degan kitoblari bor. Odoblar xazinasi degan kitoblari bor. Mana shu kitoblarni ustozimiz Shayx Hazratlari Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Hazratlari 4 jildlik qilib, shuni o'zbek tiliga tarjima qilib, kiril harfida bizlarga shu hadislarni, shu Adabul Mufradda Imomi Buxoriy rahmatullohi alayhi jamlagan hadislarni o'zbek tiliga o'girib, yana tushunmaganlarga tagidan sharhlar, izohlar berib yozib qo'yganlar. Shu kitobni birinchi tomi, birinchi bobi farzand bilan ota-ona o'rtasidagi munosabat va muomalalarga qaratilgan. Nechtaylar shu kitobni o'qigansizlar? Bormi o'qiganlar, bormi shu kitobni o'qib bitta bo'lsa ham qo'l ko'taringlar, baraka topkirlar. Men o'qigan edim deylar. O'qiganmisizlar? Mana bizni xatoyimiz, mana bizni ojizligimiz, mana bizni kamchiligimiz. Nima o'qiyapsizlar o'zi? Kitob o'qiyapsizlarmi o'zi?
Bu ota-ona o'rtasidagi muammo qachon hal bo'ladi buni o'qimasak? Otani hurmati, onani izzati farzand tomonidan qachon yo'lga qo'yiladi buni o'qimasa, buni bilmasa? Voy baraka topkunlar, umr o'tyapti-ku. Umr o'tib bo'ldi-ku. Shu kitobni olib o'qimasak, nima o'qiymiz? Bizlarga shu televizordagi kasopat seriallar nima foyda berdi? Nima foyda beryapti? O'sha turkni bir buzuq oilasini, fohishalardan iborat bo'lgan, xiyonatkorlardan iborat bo'lgan oilani darvozasini ochib bizga ko'rsatyapti. Mana xotinga qandoq xiyonat qilish kerak, xotin erga qandoq xiyonat qilish kerak. Erlik xotinlarni ketidan yo'ldan urgan, erlik xotinlik erlarga ilashgan buzuqchilik, yarim yalang'och serialdan nima foyda oldik, nima foyda olamiz? Bir tarbiya oldikmi, olyapmizmi? Kechki ovqatda yer yemas, na duo bor, na boshqa yo'q, ketdi. Xotinam o'sha serial tepasida, eram, o'g'lim, kelinam hamma shunga kasal. Namoz o'tib ketyapti, shom o'tib ketdi, xufton qazo bo'lib ketyapti. Tashvish yo'q, g'am yo'q. Lekin serial o'tib ketayotgan bo'lsa, jonini berib yuboradi mashinga. Bir seriyasini ko'ra olmasa, ertasi kuni qaytarib beradigan vaqtni ham ko'radi, o'shani kutadi. Nima foyda topdinglar? Nima foyda topmoqchisizlar? Nima odob o'rgandinglar? Qani etinglarchi shu. Nima o'rgatdi shu turkning seriallari? Buzuqchilikdan boshqani o'rgatmaydi, birodarlar. Xotin eriga sansirab baqirgan, hozir bizlarda ham bor. Musulmonlarda ham bor, shu o'zbeklarda ham bor. Erini bir tinga olmayapti sansirab, o'shandan ko'ryapti. Ota-onadan voz kechgan bizlarda ham bor. Xiyonat o'shancha. Shu kitobni olib o'qinglar. Hozir bilmayman narxi qancha edi. Biz olgan paytimizda 4 mujallad kitob 60 ming so'm edi, mana shu Adabul Mufrad 60 ming so'm. Boring hozir 300 ming so'mdir. 300 ming so'mdir. Oraylarda sigaret chekadiganlar har kuni 10 ming so'mdan sigaret olib chekyapsizlar. Bir oyligi qancha bo'ladi? 300 ming bo'ladimi? Shu kasopatni olib chekkandan ko'ra shu kitob olsanglar bo'lmaydimi? Kechki ovqat o'tirib, oilaviy o'tiribsizlarda duo qilib, Allohim yegan ichganimni tanimga shifo qilgin, ibodatimga quvvat qilgin, iymonimga nur qilgin. Allohim dasturxonimizdagi ne'matni barakotli qilgin. Hech kimdan kam qilmagin. Mana shu yegan ichganlarimizni savobini, duolarimizni, tilovatlari savobini otamga baxshida qildim, onamga baxshida qildim. Ayol, xotin, seni ham ota-onalaring o'tgan, seni ota-onalaringni Xudo rahmat qilsin, qaynota qaynonalarimni deb duo qilib, qani bolam, mana bu Shayx hazratlari tarjima qilgan shu Adabul Mufrad ekan. Ki mana shu kitobdan ikkita hadis o'qiylik, qani sen o'qib berchi, bu hadisda nima deyapti ekan deb o'shani eshitib, farzand o'zi o'qiyapti. U o'qilayotgan gapda ota-onaga qandoq xizmat qilish kerak, qandoq muomala qilish kerak haqida gap ketyapti. Ham o'zi eshitadi, ham o'ziz eshitasiz. O'zingizni o'tgan ota-onalaringizga qanchalik haligi xizmat qila olmaganligingiz, ularni qadriga yetmaganligingiz, ularni qaqshatganlaringiz ko'z oldingizdan o'tadi. Xudodan istig'for so'raysiz, kechirim so'raysiz. Bolangiz o'shani o'qib turib sizga muomalasi o'zgaradi, hurmat qiladi, izzat qiladi. Shuni o'qib bo'lgandan keyin shu hadisni savobini Rasulullohga hadoya qildim. Ruhlari shod bo'lsin. Rasulullohning hurmatlaridan o'tganlarimizga hadoya qildim deb kuniga ikkita hadis o'qib tursangiz, oilangizda qancha o'zgarish bo'ladi? Qancha ilm hosil bo'ladi? Bittaylar ham o'qimagansizlar. Qarang, bittaylar chiqib men o'qidim deya olmadinglar. Qachon o'qiysizlar? Telefondan qachon bosh ko'tarasizlar? Shu telefonda kelayotgan yolg'on, yashil xabarlar bilan umrimiz o'tib ketyapti. Har xil buzuqchiliklarni chiqaryotibdi. Shu bilan umrimiz o'tyapti. Ota-ona mavzusi azizlar, bu Qur'on mavzusi. Qur'on bunga
oyatlar nozil qilgan, Qur'on bandalarga o'rgatgan, bildirgan, ota-onaga qandoq xizmat qilish kerak, ota-onani haqqiga qandoq duo qilish kerak, buni o'rgatgan. Ota-onalar haqqiga nima deb duo qilyapsizlar? Qani Qur'onda nima duo kelgan? Qorakalarim biladi, o'qigan, yodlagan. Bittaylar aytib beringlarchi, Qur'oni Karimning palon surasida ota-ona haqqiga mana bunday duo kelgan deb bittaylar aytib bera olasizlarmi? Aytib bera olmaysizlar. Butun vujudimizni, butun hayotimizni shayton egallab bo'lgan. Ota-onani haqqiga duo qiladiganlarni eng afzali deganlar, eng oliy farzand bir kunda 5 mahal namoz o'qiydigan farzanddir deganlar. Ota-onani haqqiga duo qiladigan. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan: "Ey Allohning rasuli, meni ota-onam dunyodan o'tib ketganlar. Ularni tirikligida qandoq xursand qilgan bo'lsam, qilish kerak bo'lsa, o'tganlardan keyin men nima qilsam ota-onamning ruhi shundoq xursand bo'ladi" deganlarida Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ota-onangni gunohlarini kechirilishligini Allohdan so'rab istig'for aytasan dedilar. Ota-onangni haqqiga duo qilasan dedilar. Ota-onangni vasiyatlarini bajarasan dedilar. Shar'iy vasiyatlarini bajarasan, ota-onangga tegishli bo'lgan qarindoshlar, ya'ni ota tomonidan bog'langan amaki, ammalarni qondoshlar deyiladi. Ona tomonidan bog'langan tog'a, xolalarni qorindoshlar deyiladi. Shularni holidan xabar olasan, shularni rozi qilasan, shularni xursand qilasan. Tog'a, xola, siz meni onam bilan bir qorindan talashib tushgan jigarlarisiz. Meni otam, meni onam dunyodan o'tib ketdi. Siz o'sha insonlarga meni duo qiling deb ularni rozi qilib, ularni xursand qilasan. Kimni otasi o'tsa, uni otasi amakisidir. Al-xolatu bi manzilatil ummi, xola ona o'rnidadir deganlar. Namoz o'qiyotgan inson bir kunda necha rakat namoz o'qiymiz? Namozxonlar aytaylik, necha rakat namoz o'qiymiz erta bilandan kechgacha? Sanaganmisizlar rakatini? Bomdod necha rakat, peshin necha rakat? Yo shuni ham bilmaysizlarmi? 32 rakat namoz o'qiladi. 32 rakat namozni ichida 11 joyda qa'dai oxir bor. At-tahiyatu lillahi was-salavatu wat-toybat deb o'qiladigan tahiyyot bor. 11 joyida bor namoz ichida. 5 mahal namozimiz ichida. Inson namoz ichida turib tahiyyotni o'qiydi, salovat o'qiydi, Allohumma solli ala, Allohumma barik alani o'qiydi. Undan keyin o'zini nafsidan duo qiladi namoz ichida. Allohumma mag'firli va li validayya, Parvardigor, meni mag'firat qil, meni gunohimni kechir, meni ota-onamni gunohlarini kechir deb namozxon banda namoz ichida o'tgan otasini 11 marta duo qiladi. Eng baxtli ota-ona o'zidan keyin 5 mahal namoz o'qiydigan farzandni qoldirgan ota-ona qabrda eng baxtli, oxirati obod, har kuni ruhiga 11 marta kamida duo istig'for borib turadigan zotlar bo'ladi. Shuning uchun al-valadu solihu yad'u alahu deganlar. Ota-onani oxiratda ketganda orqasidan uzluksiz savob yetib turadigan amallardan biri orqada duo qiladigan farzandni qoldirishligidir deganlar. Kimingizni farzandingiz orqangizda hozir 5 mahal namoz o'qib, namozni qazo qilmasdan, namozga muhabbat qilib o'qiyotgan bo'lsa, o'lim bugun keladimi, ertaga keladimi, shu hafta keladimi, keyingi oy keladimi, oyog'i uzatib bemalol o'lvaravering. Xavotir yo'q.
qabrga kirishingiz bilan sizga ajr, savob farzandingiz tomonidan duo boraveradi. Lekin o'zi o'lib orqada namozxon farzand qoldirmagan ota-onani sho'ri qurisin. Boshi g'amdan chiqmaydi. Qabrga azobga kiradi. Qabrda do'zax azobini tortadi. Farzandi agar orqada namoz o'qiydigan farzand qolmagan bo'lsa, ularni har bittasiga javob beradi, hisob beradi, birodarlar. Endi namozxon banda bir kunda 11 marta namozni ichida, hali dasturxon bu yoqda emas, yo'l-yo'lakay emas, o'sha namozni ichida 11 marta duo qilayotgan ekan. Alloh rozi bo'lsin. Namoz o'qimayotganlar birortanglar turib aytinglarchi, men ham ota-onamni 11 marta duo qilyapman deb aytinglar agar 11 marta duo qilgan bo'lsanglar. Kecha 11 marta ota-onani esladimi namoz o'qimaydiganlar? Eslagani yo'q. Javob beraman, eslamaydi ham. Eslashi mumkin, 5 marta eslashi mumkin. Lekin betahorat holatda bo'lishligi mumkin. Badani, kiyimi betahorat bo'lishligi mumkin. Joy namoz ustida turmagan bo'lishligi mumkin. Qiblaga qaramagan bo'lishligi mumkin. Bir qancha fazilatlardan mahrum bo'lgan holatda qiladi. Qirg'izistonda bir birodarimiz bor. Amakilari bolalarini so'kar ekan. Hey badbaxtlar, ey namoz o'qilaring, ibodat qillaring. Farzandni namozi qabrda yotgan ota-onaga dasturxon bo'lib borar ekan. Savob bo'lib borar ekan. Shu farzandni duosidan ota-onani darajasi ko'tarilar ekan. Gunohlari kechirilar ekan. Salla namoz o'qimasalaring, erta biza qabrga kirganda qabrni turpog'ini yalab yotmaylik, badbaxtlar namoz o'qilaring der ekan. Namoz o'qimagan farzand, namozni eslamagan farzandni ota-onasi turpoq yalamay nima yalaydi? Asal yalaydimi? Qaymoq yalaydimi etdi? Qo'limizdan kelgani shuku, boshqa nima keladi qani qo'limizdan? O'tgan otamizga har kuni bir taom olib borib bera olmasak, olib borgan taqdirda uni qabrga uzata olmasak, uzatgan taqdirimizda uni yeya olmasa, nima o'zi, nima bilan qilishimiz kerak-ku ota-onani? Bizlarga shuncha qildi, borini qildi, kuchi yetgancha qildi, oxirgi kuchini ham bizlarga sarf qildi, oxirgi aqlini ham bizlarga sarf qildi. Bolam tinchmisan? Bolam tinch bo'lsang bo'ldi. Endi biz noinsoflar shu ota-onamizga bugun nima qilib beryapmiz? Loqal shu namozda duo qilib bera olmasak, qo'limizdan shu kelmasa, nima keladi qo'limizdan? Abdulloh ibn Muborak degan zot o'tganlar. Shu zot islom lashkari safida turib, kofirlar lashkariga qarshi jang, jihad safida turibdi. Hali jang boshlanmagan, atrofdagilardan so'rayaptilar. Ey birodarlar, mana shu jihoddan ham ko'ra savobliroq amal borligini bilasizlarmi deb so'rabdilar. Atrofdagilar, ey Abdulloh, axir hozir jang maydonida turibmiz, jang safida turibmiz. Birozdan keyin jang boshlansa, bir dushmanga ro'para kelib bizni bir zarba bilan o'ldirsa, shirin jonimizdan mahrum bo'lamiz. Ayollarimiz beva, farzandlarimiz yetim, jigarlarimiz bizlardan ayilib shuncha musibat bo'ladi. Bundan savobliroq amal borligini bilmaymiz debdi. Eshitmaganmiz. Eng savobli ish shu, jihad debdi. Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayhi aytdilarki, Abdulloh ibn Muborak aytdilarki, sizlar bunaqa savob bor ekanligini bilmasanglar, men bilaman dedilar. Yaxshilab quloqinglarga elinglar. Yaxshilab eshitinglar. Qaysi amal ey Abdulloh dedilar? Abdulloh ibn Muborak aytdilarki, ona. Hammamiz onadan tug'ilganmiz, osmondan tushmaganmiz, bilib olinglar shuni. Ona tuqqan. Hammamizga shu xizmatni qilgan. Shu xizmat evaziga bugun savlat to'kib yuribmiz.
ona yarim kechada shirin uyqusini buzib kimga yoqadi? Aytinglar, kimga yoqadi? Uxlayotimiz yarim kechada muhim bir xabar bilan uyg'otsa ham yoqmaydi. Yoqmaydi bizlarga, uyqumizni buzganligi yoqmaydi. Endi ona o'zini ixtiyori bilan uyqudan buzib, bolamni usti ochilib qolmadimikin? Bolam sovuq qotib qolmadimikin? Oyog'i ochilib qolmadimikin deb uyqudan turib, shu bolasini ustiga bir adyal, bir ko'rpani shundoq sop yopib qo'yishligi bizni mana shu jihotimizdan ko'ra savobliroq dedilar. Bittaylar turib etinglar, baraka topkurlar, men onam bag'rida katta bo'lganman. To men o'zim sovuq qotishlik nimaligini, ustim ochilib qolganda sovug'i his qilib, o'zimni ustimga adyal tortib oladigan yoshga yetgunimcha onam bechora meni ustimga 1000 marta, 1,5 marta men sanaganman, ustimni yopib qo'ygan degan odam bormi dunyoda? Sanagan bola bormi? Sanamagan. Men bolamni ustiga 1000 marta, 1,5 marta ustini yopib qo'yganman to o'zi katta bo'lguncha. Men bolamni to ko'kraydan ajratganimcha 2000 marta turib kechqurun emizganman degan shu xizmatni sanagan ona bormi dunyoda? Yo'q. Buni sanab qilmaydi. Xolisan lilloh qiladi. Shundoq ekan, onalarimiz bizlar ustimizga necha marta yopganini sanolmagan biz, onalarimiz bizni ustimizga yopganini sanamagan. Hozir o'sha onamizga nima qildik bizlar? O'sha ustimizni yop qo'ygan onamizga nima qildik? Sovuq tushib qoldi ona, mana bu adyolni sizga oldim deb arzimagan pulga hozir zo'r adyal beradi. Bitta adyal olib kelib berdikmi? Ona menga borizni berib, borizni kiydirdingiz. Mana bu nimchani kiyib oling, mana bu jimpirni kiyib oling deb shu hafta, o'tgan hafta, shu o'tgan oy bitta nimcha olib kelib bergan oranglarda bormi? Dada mana bu to'nni kiyib oling. Masjidlar ochildi, mana jamoatlar ochildi. Ustingizdan yomg'ir yashin o'tmasin deb bitta chakmon, bitta to'n kiygizganingiz bormi orangizda? Olib kelyapmiz-ku, hali tagini bulg'ayotgan navaramizga borini olib kelyapmiz-ku. So'ramasa ham olib kelyapmiz-ku. Velosipedi bormi, mashinasi bormi, o'yinchog'i bormi, tiqib tashyapmiz-ku hammasini. Bolam shamollamasin deb jempirini olib kelib qo'ydik, kurtkasini olib kelib qo'ydik. Otaga kim qiladi? Otaga kim beradi? Onaga kim beradi? Va'budulloh, a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Va'budulloh ve la tushriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsana. Oyat Qur'onda Allohga ibodat qiling deyapti. Alloh buyuryapti, talab qilyapti, taklif qilyapti. Allohga ibodat qiling deyapti. Ibodat qilyapmizmi? Alloh buyurganidan ibodat qilyapmizmi? Hammanglar shu mahallaning odamlarisizlar. Shu mahallada yashaysizlar. Shu mahallada masjidni go'zal qilib ta'mirlab qo'ygan yigitlar bor. Chiroyli qilib qo'ydi. Alloh rizq qilib bergan ne'matdan, farzandlardan, oilalardan ajratib, Xudo uchun yaratgan rizosi uchun Alloh jannatda qasr ato qilar. Alloh bizlarni topganimizga barakot berar. Shu Baytullohga xizmat qilsak, ota-onalarimizning ruhi shod bo'lar. Shu masjidda ibodat qilganlarning duosidan farzandlarim baxtli bo'lar deb ibodatxonani chiroyli qilib qo'ydi. Alloh mana shu baytini sizlar uchun nasib qildi. Agar mashuncha jamoat bugun erta bilan shu masjidda hamma namoz o'qiganda masjid qanaqa ahvolda bo'lardi? Jamoat qanaqa ahvolda bo'lardi? Qilmayapmiz-ku ibodat. Qachon qilamiz? O'lgandami? Yoshlikda qilsang toat,
qariguncha ko'nikasan, qariganda qilsang toat, ko'nikkuncha ko'milasan deganlar. Namoz o'qiydiganlarimiz ham o'zi necha yil bo'ldi namoz boshlaganimizga? Qani aytinglar, balog'at yoshidan boshlaganmizmi? Balog'at yoshidan ibodatga kirib ketdikmi? 5 mahal namoz o'qiyapmizmi? Ko'pchiliklarimiz boshlaganimizga 5 yil bo'ldi, 10 yil bo'ldi, 15 yil bo'ldi, 1 yil bo'ldi, 2 yil bo'ldi. Hali o'sha yoshga yetib, hali ibodat boshlamaganlar qancha? Qachon boshlaymiz? Qani Alloh ibodat qil deyapti. Menga ibodat qil. Men senga buyuryapman. Agar dunyo saodati kerak bo'lsa, dunyoda odamday yashasang, oxiratga odam bo'lib bormoqchi bo'lsang, meni huzurimga kelib jannatimga kirmoqchi bo'lsang, ibodat qil deyapti. Qachon qilamiz? Wala tushriku bihi shay'an. Allohga ibodat qilish barobarida Allohga hech narsani shirk keltirmagin deyapti. Boshqa hamma gunohlar kechirilishligiga umid bor banda tavba qilsa, illo Xudo shirkni kechirmaydi. Kechmaydi shirkni. Shirk ikki xil, shirki jali, shirki xafi. Bir haykalga ibodat qilish, o'shanga sajda qilish, o'shandan yordam so'rash. Mana Hindlarda bor-ku, olov yoqib qo'ygan bir ayolning rasmini qilib qo'ygan, qo'ltig'ida olov o'shanga sig'inadi. Shuni Xudo deydi, shunga sajda qiladi, shunga son. Mana shu oshkora shirk. Sigirlarga itoat qiladi, ibodat qiladi o'sha. Sigir yo'lda yotgan bo'lsa, qatnov yo'lda yotgan bo'lsa, yo'lda ketayotgan mashina to'xtab turaveradi. To o'sha sigir o'zini ixtiyori bilan turib yo'lni ochmaguncha o'sha yerda yotaveradi. Uni bezovta qilmaydi. Nega? Uni bezovta qilgan, Xudoni bezovta qilgan bilan barobar. Shunaqa ahmoq, beparosat insonlar bor. Olovni Xudo deyotganlar bor, olovni. Bizlarda hozir shirk qanaqa? Ko'chalarda ko'rib qolasiz, yangi mashina sotib olgan, Devo, Lacetti, Nexia 3, Spark orqasiga qizillatda bog'lab qo'yapti. Nimaga? Shu qizillatda bog'lansa orqadan kelib urmaydimi birov? To'satdan to'xtab qoldingiz peshoxodda, orqadan 70-80 da kelib urmaydimi? Bu o'zi nimaga? Qani? Nimaga bog'langan shu narsa? Bog'lasa nima bo'ladi? Bog'lasa nima balolardan qutuladi? Shuni bog'lamasa qanaqa falokatlar kutyapti? Shirk-ku o'zi hammasi turgan bitgani. Yana qanaqa shirk kerak? Nima qildi shu qizillatda? Nima qilib berdi yoki nima qilib beradi? Bu shirk bu. Darvozasiga taqa qoqib olganlar bor, taqa. Nima qiladi bu taqa? Nima kelsa baxt keltiradimish. Qanaqa baxt? Kimga keltirdi? Qani aytinglar. Bu taqa baxt keltirgan. Buni mag'zi, buni negizi bor buni. Taqani qoqishlikdagi negizi bor, asl maqsadi bor. Hoji Ahror Vali rahmatullohi alayh boy bo'lganlar, vali bo'lganlar, g'ani bo'lganlar. Tillodan taqa qildirar ekanlar. Otlariga tillodan bo'lgan taqani mixini cho'paklardan qildirar ekan, shoxlardan qildirar ekan. 4 ta oyog'iga tilla taqani qoqar ekan. Endi tilla taqani cho'pi yog'ochdan bo'lgan bo'lsa, cho'paydan bo'lgan bo'lsa, 350 kilolik, 400 kilolik otni qanchagacha ko'tarib turadi u cho'pak? Maqsadlari shu taqa yo'lda otimni oyog'idan tushib qolib, kambag'allar shu taqani topib olib, baxt keltirsin shularga deb taqani tillodan qoqib yurar ekanlar. Yo'lda ketyapsiz, qarang, oldingizdan taqa chiqib qoldi. 1 kilo keladigan tillo baxt keltiradimi? Baxt keltiradi. Beminnat ihson qilgan ekanlar. O'sha taqa baxt keltiradigan gap o'shandan qolgan, lekin mana bu taqalardan milliontasini osib qo'ying, zarracha baxt keltirmaydi. Uni qaytaga metallomga topshirib sotganingiz yaxshi. Lekin buni haligi eshikka isiriq osib qo'yadiganlar bor. Uylarni remont qilib,
haligilar osib qo'yadiganlar bor. Bular hammasi shirk, birodarlar. Endi biz bilmagan holatda shirk qanaqa bo'ladi? Maxfiy shirk qanaqa bo'ladi? Xudo shirk keltirmanglar deyaptimi? Mana bundan oling desa, ya meni davlini ham oshirib yuboradi deydi. Halol narsani yey desa, davlini ham oshirib yuboradi. Meni saxirim bor deydi. Nazg'atul majolisda bir hikoya keladi. Avvalgi ummatlar ko'p yashagan. 400 yil yashab, Allohga bir marta shirk keltirmagan inson dunyodan o'tib, Allohning dargohiga boribdi. Alloh so'rabdi farishtalardan, "Buni nima amali bor ekan?" desa, Parvardigor 400 yil yashab senga birorta narsani shirk keltirmabdi deganda Alloh aytgan ekan, "Hey badbaxt, dunyoda qatiq ichuvding. Qatiq ichuvdim, qornim og'ridi deganding-ku, bu shirk emasmi? Axir qorningni men og'ritgandim-ku, sen qatiqdan ko'rgansan. Bu shirk emasmi?" degan ekan. Bizlarni erta bilandan kechgacha gapimiz shu-ku. U qilmadim, mana bundoq qilding, mana bo'ldi. Uni qilmadim, mana qilding, mana undoq bo'ldi. Ertadan kechgacha gapimiz shu-ku. Bu shirk emasmi? Xudo shuni aytayapti, shirk keltirma deyapti. Tilingga ehtiyot bo'lgin deyapti. Har xil gapni gapiravermagin deyapti. Kufr so'zlarni gapirmagin deyapti. Halol narsani yedisi saxirim bor deydi-da, kasopat bu aroq saxiri kesar ekan deb harom ichib yotibdi. Nosvoy chekib yotibdi, sigaret chekib yotibdi. Qani aql, qani farosat? Menga ibodat qilib hech narsani shirk keltirma deyapti. Undan keyingi taklifini qarang. Va bil validayni ihsani, ota-onangga yaxshilik qil deyapti. Kecha nima yaxshilik qildik? Qani aytinglar. Kecha nima yaxshilik qildik? Mana kechqurun mana shu birodarlarim guvoh. Bir ukamiz bilan telefonda gaplashib qolib, gapdan ulanib bir narsani aytib qoldi. Alloh rozi bo'lsin shu yigitdan. Onalari o'tgan, rahmat qilsin, otalarini xursand qilish uchun hamma narsaga tayyor. Mashinani turini olib beryapti. Shunaqa duo olyapti, shunaqa xizmat qilyapti. Aka-ukalarni yig'ib har hafta, har kuni yig'ib otani dargohida o'tiradi. Shu gapdan gap chiqib, mana eshitdi bular ham telefonda. Mani onamlarni onalari bor edi, buvimlar bor edi. 7 yil shu onamlarni onalariga qaradim. O'sha paytda birovni qo'lida balgarkada ishlardim, temir kesib berardim. Kuniga 5000 so'm pul olardim har kuni. Bir oyda 150 ming so'mmi? Har kuni shu 5000 so'm pulimni 2,5 ming so'miga qo'y go'shti yemasdilar. Mol go'shini lahm joydan 2,5 ming so'mga 200 gram mol go'shti olib, shu oyimlarga, onamlarning onalariga har kuni yangi go'shtdan 7 yil ovqat qilib berdim dedilar. Ayolimga aytardim, nima so'rasa shuni qilib ber. Ovqat to'g'risida menga nima qilay dema, shu buvim, oyim nima desalar shuni qilib berdim. Har kuni 2,5 ming so'mga xarajat qilib 200 gram go'sht olib kelib, yangi go'shtda ovqat qilib berardim. Yig'lab duo qilardilar, bolam, turpoq olsang oltin bo'lsin, oltin boshing omon bo'lsin deb duo 7 yil duo oldim dedi. Qiyinchiliklar bo'ldi, qarzga botgan kunlar bo'ldi, mushkullar bo'ldi. Mana o'sha duolarni sharofati alhamdulillah shu darajaga yetdim deyapti. Kechqurun aytayapti. Shu maqomga yetdim deyapti. Men bitta tapichkani 11 oy kiyardim deyapti. Rali rezinka tapichka bor-ku. O'shanga pul orttira olmas edim. Yangi tapichkaga ajrata olmas edim. Lekin shu buvimga pul ajratardim. Alhamdulillah mana shu duolarni sharofatidan shu maqomga yetdim. Mana hozir nechta turli mashinalar bor. Ukasiga olib bergan, akasiga olib bergan, dadasiga olib bergan. Nimadan? Duodan emasmi bu? O'shalarning rozichiligidan emasmi bu? O'shalarning xizmatidan emasmi bu? Bizlar shu narsalardan ibrat olib, bir otamiz oldiga bir tansiq narsa olib kelib qo'ya olmasak, otamiz oldiga bir tansiq taom qo'ya olmasak,
Xursandchiligi uchun bitta tabassum uchun jon berib yormaysizmi otangizni bitta tabassumiga? Bitta onangizni xursandchiligiga, bolam boringga shukr deb duo qilishiga, ortimda qolgan deyishiga, qilayotgan xizmating bolalaringdan qaysin deyishiga jon fido qilsang arzimaydimi birodarlar? Mana shu xonadonni otalari Qurbon akamiz, sizlar yaxshi bilasizlar, ko'zlari ojiz bo'lgan ekan. Allohim jamolini ko'rishlikni nasib qilsin. Qaysi bir bandamni ikkita eng yaxshi ko'rgan narsasini olsam, shuni sabr qilsa, Xudo menga shu qismatni ravo ko'ribdi, Allohning taqdiriga roziman deb shu ikkita narsasini olganimga rozi bo'lsa, unga beradigan mukofotim jamolimni beparda ko'rsataman degan. Beparda Allohning jamolini shundoq yuzma-yuz ko'radi. U ikkita a'zo nima ekan? Ko'z ekan. Mana shu maqomda dargohga ketibdilar Qurbon akamiz. Dunyoda farzandlarini yuzini ravshan ko'ra olmadi. Navoralarini yuzini tiniq ko'ra olmadi. Ahliyasini, juftini yuzini tiniq ko'ra olmadi. Shu qismatga rozi. Onalari shu dard bilan Xudo sinovga ro'para qilgan ekan. Alloh taolo bu Qurbon akamizlarni, ahliyalarini o'zini jamoli bilan mehmon qilsin. Farzandlardan rozi bo'lsin, xizmat qilib, bularni yetaklab, bularga sabr qilib, mana shu hovlilarda yetaklab tahoratga olib borgandir. Yana yetaklab etbetlarga, qarindosh urug'larga to'y tomoshalarda olib borgandir. Bu xizmatlarni mukofoti alhamdulillah mana qancha qiyinchiliklardan keyin shuncha farovonlik, shuncha to'kin bu o'zidan o'zi bo'ldi deysizmi? Shu otani duosidan emasmi? Hozirgi xonadonda duogo'y onamizni duolaridan emasmi bu narsa? Qani etinglar. Ota onang yo'ling yoritguvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deyapti. Qarang, seni duogo'y ota onang bormi? Boshqa birortadan duo so'rab o'tirma. Ota onang qilib beradigan duoni dot deganingda qilib bermaydi. Eshigiga yotib olganingda qilib bermaydi. Oyog'ini o'pib duo so'rasang u duoni qilib bermaydi. Seni beminnat uyingda duogo'ying bormi? Birovga bersang duo qiladi, bermasang qilmaydi. Lekin ota onang bersang ham qilaveradi, bermasang ham qilaveradi. Qaytaga ber olmaganni qiladi. Parvardigor, men shu bolamni ham akasidan kam qilmagin deydi. Bolam sendan ko'nglim to'q, seni qo'ling uzun, seni yeganing oldingda, yemaganing orqangda. Lekin ukaynan xabar optur bolam, u sal qiynalib qoldi. Senga o'xshagan oldi aliga toparmonmas, ukaynan xabar opkindirib, o'sha yo'g'i eslaydigan do'st kim ota-ona bo'lmasa? Aslo o'xshamas. Ular do'stingga hech qachon tiqishmas somon po'stinga deydi. Do'stman deganlar qanchasi tiqib ketdi-yu, terimizga somon tiqib ketdi-yu, to'g'rimi? Haqshatib ketdi-yu, dotlatib ketdi-yu, uxlatib ketdi-yu. O'sha do'stman deganlar qani endi? Ustimizdan kulmadimi? Telefon qilsa ko'tarmayapti-yu. Ko'rib ko'rmaganga olyapti-yu. Ota-onangizchi bir kun 2 kun ko'rinmang. Bir kun 2 kun ko'rinmang. Cho'g' ustida yotib, cho'g' ustida turadi. Oxirgi gapim sizlarga. Ota-onadan har kuni xabar olinglar. Har kuni xabar olinglar. Mayli bora olmasanglar, ishinglar ko'payib ketdi, kechikib ketdi. Ota-onamga hozir borsam 9-10 bo'ldi, bezovta qilaman. Telefonda bo'lsa ham xabar olinglar. Dadajon, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsiz. Onamlar, yaxshimisizlar? O'tiribsizlarmi? O'sha telefoningiz oxirgi telefon bo'lishligi mumkin. Otangizga chiqqan o'sha telefoningiz oxirgi bo'lishligi mumkin. Onangizga chiqqan telefon oxirgi bo'lishligi mumkin. Ora-chora telefoningiz jiringlaydi, telefonga qarasangiz, dadajonim, otam degan kontakt keladi. Onajonim, volidam degan kontakt keladi. O'sha oxirgi sizga qilingan zuvonok bo'lishligi mumkin. Undan keyin bir umr kutasiz, nafasingizni oxirigacha kutasiz, u kontaktdan endi sizga zuvonok kelmaydi. Dot desaz ham
Voydod desangiz ham kelmaydi. Loqal telefonda bo'lsa ham har kuni bir xabar oling. Men tinchman. Onajon, biz tinchmiz. Otajon, sizlar tinchmisiz? Ertaga boraman, ertaga ko'raman. Shu ham kelmaydimi qo'limizdan? Shunga ham yaramasak, nima qilib bosh ko'tarib yurimiz odamman deb. Keyingi taklifim namozxonlar bor oraylarda. Har xil yoshdagi namozxonlar bor. Alhamdulillah. O'zingizlardan o'zingizlar namozxon bo'lib qolmadinglar. Shuncha xalq ichidan Xudoy taolo sizlarni tanlab, peshonanglarni sajdaga qo'yadigan, masjidga boradigan, ibodat qiladigan qilib qo'ydi. Bu kifoya emas, birodarlar. Farzandlaringizdan har kuni bittasini boshlang namozga. Yur o'g'lim. Yur. Mashinangni hayda. Chiqar. Bomdodga borib kelamiz. Bolam, ketdik peshinga. Har kuni bitta akayni boshlang namozga. Har kuni bitta ukayni boshlang namozga. Ulfatinglardan bittasini boshlang namozga. Yur o'rtoq, bo'lar endi shuncha yedik, ichdik. Tamom, bo'ldi endi. Endi ibodat qilmasak bo'lmaydi. Sen biza tengilar allaqachon ibodatga kirib ibodat. Bizdan yoshlar boryapti. Hozir bormasak qachon borasan? O'lganda borasanmi deb bittadan do'stingizni boshlang. Bir har jumada bittadan do'stingizni jumaga olib boring. 4 tasini olib borasiz bir oyda. Har kuni bittadan namozxon olib boring. Bir kun 5 tasini olib borasiz. Qancha ajr, qancha savob. Bir umr rozi bo'ladi. Do'stim, sendan Alloh rozi bo'lsin. Meni namozxon bo'lishimga sen sababchi bo'lgansan. O'tganingizdan keyin, ey ukam, bolam, otangni Alloh rahmat qilsin. Meni namozxon bo'lishimga otang sababchi bo'ldi. Bir umr sizni duo qiladi. Bir umr rozi bo'ladi. Shu ham kelmaydimi qo'limizdan? Qachongacha choyxonaga boshlaymiz? Qachongacha harom dasturxonga, ulfatga boshlaymiz? Qachongacha? Ularni qaytaradigan vaqt kelmadimi? Ularni masjidga boshlaydigan vaqt kelmadimi? Qo'lingizdan keladimi bugun? Bitta eng yaxshi ko'rgan yaqin do'stingizni, do'stimmisan? Do'stingman. Do'stim bo'lsang yur endi. Alloh uchun do'st bo'laylik. Ibodat uchun do'st bo'laylik. Yur endi do'stlikni arshda soyasidan soya oladigan do'st bo'laylik. Xudo rozi bo'ladigan do'st bo'laylik. Bugun bitta do'stingizni masjidga olib bora olmaysizmi? Agar bugun olib borsangiz, bitta do'stingizni namozxon bo'lishiga, sajda qilishligiga sababchi bo'lsangiz, sizga arshchi soyasi muborak bo'lsin. Allohning kalomidan tilovat qilib inshaalloh duo qilamiz. Bir mana bu yerni ishlatib, aytilgan suhbatlarni ozgina aql tarozida tortib, bir mulohaza qilsak, o'zi yechimi chiqadi. Bo'lar, shaytonga shuncha yurdik, shaytonni shuncha xursand qildik, shuncha rozi qildik. Bu badbaxtni la'natini endi qaytaylik, Rahmonga qaytaylik, do'stga qaytaylik, Allohga qaytaylik, birodarlar. Bugundan tavba qilinglar. Mana shu yerda sigareti borlar. Xudo uchun shetda tashaylar. Mashiz hozir o'tirganingizda tashaylar Xudo uchun. Betdan chiqdinglar, tasholmaysizlar. Nosi borlar hozir tashaylar. Mashitda qop ketsin. Tavba qilinglar. Qachon oxiri buni? Qani kim 10 yil chekib mana shu nonning ustida sedanaday foyda ko'rganlar bormi? 20 yil chekib sedanaday foyda ko'rganinglar etinglar. Oraka siz sal noto'g'ri gapirib yordingiz. Men buni shunaqa foydasini ko'rdim. Shunaqa ko'ryapman. Bundan shunchaki voz kecha olmayman deganinglar turinglar. Aroq ichadiganlar tashaylar. İchmasligimdan oldin boshim kasaldan chiqmay yotuvdi. Shuni ichganishga o'rganganimdan keyin Xudo menga shunaqa shifo berdi. İşim yurishmayotdi, ichmasimdan oldin. Alkash bo'lganimdan keyin shunaqa ishlarim rivojlanib ketdi. Bir tiyinga qimmat odam edim. İchkilikka ruju qo'yganimdan keyin mahalla meni qandoqdir hurmat qilib, ihsonlarda uyni to'riga o'tkazib, duo qilib bering, tilovat qilib bering deydigan bo'ldi degan bitta erkak bormi oraylarda? Shu 3 ta fazilatdan hammasini mahrum qiladigan kasofat shu ichimlik. Qaytinglar. İchib xotinni urdinglar, ichib xotinni so'kdinglar, ichib olib ko'chada urishdinglar, ichib olib to'ylarda qaynaga bilan, qaynata bilan, boja bilan, aka-uka bilan urishdinglar. Nima topdinglar? Nima topasizlar? Birodarlar, nima topasizlar?
Qaytmaysizlarmi shundan keyin ham? Tashlamaysizlarmi shu gapdan keyin ham? Xudo bormi o'zi qalbingizlarda? Xudodan qo'rqasizlarmi? Musulmonmisizlar? Jannat umidi bormi? Aytinglar. Men ogohlantirdim. Allohning dargohida baralla aytaman. Ben bu bandalaringga aytganman. Mana guvohlarim. Mana guvohlarim aytganman. Chekma, ichma deganman. To'g'ri yo'lga yur deganman. Namoz o'qi deganman deb ayta olayman. Sizlar nima deysizlar? Parvardigor, shu odam bizni dasturxonda mehmon bo'lgan edi. Agar o'qi desa o'qirdik, aytmadi, chekma desa chekmasdik, ichma desa ichmasdik. Qaysi biringlar tilinglar bor aytishga? Ayta olmaysizlar. Tilinglarni kesdim men endi mana shu gap bilan. Ayta olmaysizlar. Nima balo kelsa oxiratda o'zingizlarga keladi. Men bo'ynimdan soqit qildim. Musulmon sifatida etdim, ogohlantirdim. Balolarni, jazolarni, oxiratni meni endi malomat qilib yoqamdan usha olmaysizlar. Men shu dasturxonning haqqini bir musulmon sifatida xolis ado qildim. Yursanglar o'zingizlarga yaxshi, qaytsanglar o'zingizlarga yaxshi. Uni foydasini o'zingizlar ko'rasizlar, boshqa hech kim emas, birodarlar. Faqat biz sababchimiz xolos. Rasulullohning xizmatlarini qilib turibmiz. Rasulullohning shariatlariga chaqirib turibmiz. Allohga chaqirib turibmiz. Alloh mana shu davrada o'tirgan barchamizga tavba-i nasuhni nasib qilsin. Xudoning qilgan xatolarimiz ko'p. Musulmon o'g'li qilmas ishlarni rosa qildik. Zinolar qildik, aroqlar ichdik, nashalar chekdik, boshqa haromlarni qildik. Parvardigor, tavba qildik gunohlarimizga. Tavbalarimizni qabul qilib, onadan tug'ilgan kunimizda qandoq gunohdan pok bo'lgan bo'lsak, bu gunohlardan bugun tavbamiz sharofatidan bu gunohdan pok qilib, bugundan keyingi hayotimizni faqat sen rozi bo'ladigan, jannatga sabab bo'ladigan, ota-onamizni tirigiyu o'tganlari bahramand bo'ladigan, obro' izzatimizni, sha'nimizni ulug' qiladigan amallarga barchalarimizni muvaffaq qilgin, tavfiq bergin, g'ayrat bergin, shijoat bergin, rashq bergin, ibodatni qilish va ibodatni lazzatini olish nasib qilgin, taqvo bergin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.